Hamza, salom, sendan sormoqchi edim. UFC 297 asosiy jangi haqida nima deb o'ylaysan? Shon Strickland va Dirk Duplessis jangi haqida. Jang men kutganimdek bo'ldi. O'zgacha narsa yo'q. Men o'ylaymanki, qarorni ikki tomonga ham bersa bo'lardi, ya'ni g'alabani. Men bilmayman, bu to'g'rimi yoki noto'g'ri. Strickland g'olib bo'ldi deb o'ylagandim. Ammo yaqin jang edi. Nima ham deya olaman, ammo o'zgacha narsa yo'q. Mani hayratda qoldiradigan o'zgacha narsa yo'q. Ikkita ham juda ham ko'p kamchilik, ya'ni men foydalanib ularni mag'lub va finish qila olishim. Kimda san o'z oxirgi marta o'zgacha narsa ko'rgansan? Menimcha seni bo'lajak raqiblaring seni hayratga solmayapti. Seni vazningdan bo'lmagan odamlar balki bordir. Nega unday deysan? Ko'p bolalar zo'r jang ko'rsatdilar. Misol uchun Max Holloway. Bu bolani juda ham hurmat qilaman, juda ham yorqin jangchi. Ko'p zarbalar beradi jangda. Kimdir jang davomida 50 zarba beradi, u bo'lsa 500 ta. Bu o'zgacha narsa. O'sha Jon Jones ham juda ham zo'r jangchi. Ko'pchilik odamlarni hayratdaman, to'g'risi. Nega Strickland g'olib bo'ldi deb o'ylaysan? U jangda ko'p dominant bo'ldimi yoki nima? U birinchi ikkita raundda g'olib bo'ldi, keyin bo'lsin raqib ikkitasida. O'ylaymanki, oxirgi raundni Strickland olgandi. Mani fikrimcha shunday. Men bilmayman. Oxir oqibat men hakam emasman. Menimcha ular buni yaxshiroq tushunadilar mendan ko'ra. Ammo jang juda ham yaqin edi. Nima ham deya olaman? Nima deb o'ylaysan, Dirk Duplessis bilan jang olish imkoniyati bormi sanda? Men bilmayman, u aynan kim bilan jang qila oladi. Adesanya yo'q. Qachon u qaytadi? 2027-yildami? Bu hamma qolgan bolalar, ular bir-biri bilan jang qilganlar. Faqat kinaman mag'lub bo'lmagan bo'lib qolmoqdaman. 13-0. Shunga men bilmayman ham. Ular menga Usman bilan jang qilishimdan oldin titul jang va'da qilganlar. Men bu jangda g'olib bo'ldim. Shunga nima bo'ladi bilmayman. Dana Hamzat keyin kamarga jang qiladi degandi. Bu la'nati nimasi? Agar sen menga nimadirni va'da qilsang, bu narsani qilishing kerak. Men o'zimni so'zlarimga javob beraman. Men bilmadim, Amerikada bunga boshqacha qaraydilarmi yoki boshqa mentalitet, ammo men kamarga boshqasi jang qilsa hayratda qolaman. Ko'ramiz, men Dana bilan hali gaplashmadim. U ko'proq narsa biladi tabiiyki mendan ko'ra, ammo u birinchi bo'lib o'zi va'da qilgandi-ku. Mani fikrimcha kamarga jang qilishim kerak. Albatta ko'ramiz nima bo'ladi hammasi. Men Hunterdan ham so'ragandim. U menga jang qilib berishini so'ragandim UFC 300 ga. Bu qachon edi? Jangni oldin. Demak, jangni oldin Shon va Dirk jangida kim g'olib bo'lsa, ular bilan birini jangini so'radingmi? Yo'q, ular menga ismini aytmadilar. Men ular nima nazarda tutganini bilmayman. Faqatgina yaqinda jang bo'ladi deyishdi. Va men jangga tayyorman deb so'rashdi. Men o'shanda menejerimga aytdim. Ya'ni biz o'zimizga kelib olishimiz kerak. Sog'lig'imni to'g'irlayman, zalga qaytaman va qanday his qilgan bo'lishimni ko'rishimiz kerak. O'shandan keyin jang qilishga tayyorman. Siz hammangiz rasmni ko'rdingiz, kasal ekanligimni. Ammo hozir men yaxshiman, o'zimni yaxshi his qilmoqdaman va albatta trenirovkaga qaytdim. Va menejerimga aytdimki, jang qilishga tayyorman. Hozir hammasini bo'lishni ko'ramiz. Endilikda hozir har kuni qaldi trenirovkalar. Hamma rostdan ham kasal bo'lgan rasmlaringni ko'rdim, ammo qachon bo'ldi? U yerda nima bo'ldi? Ha, men bir oy davomida o'zim keldim. Ammo 4-5 hafta kasal edim. Ulardan bir haftasini kasalxonada o'tkazdim. Bu qandaydir infeksiya edi yoki bilmadim nima edi. Ammo bunday narsa hech qachon men bilan bo'lmagandi. Bu dahshatli narsa, juda ham yomon.
Dricus va Strickland nima deyotganiga fikrini bilmoqchi edim. Ular san titulga arzimaysan deyishmoqda. San o'rta vaznda hech kim urmagan ekansan. Qandaydir haqiqat bor, chunki san top 5 dan hech kim bilan urushmading. Nega ular adashmoqda deb o'ylamoqdasan? Nega san titul jangi arziman deb o'ylaysan? Bu haqda gapirib ber. Stricklanddan so'ra kim uni har kuni zalda urgan. Uni necha marta taslim bo'lishga majbur qilganman. U necha marta murabbiyni oldiga borib, men sekinroq ishlashimni so'ragan. U har doim o'zingni bos der edi. Keyin bo'lsa, men oddiy jangchilar bilan qaltiq jang qilishim haqida u tanqidiy gaplar aytdi. Bu bo'lmagan gap. O'zidan kimdir yasaydi. Men bunaqaman yoki unaqaman dedi. Zo'r bo'lmoqchi, macho bo'lmoqchi. Ammo san macho emassan, mujik. Men san yaxshilab urganimda, san murabbiyni oldiga bording va men sekinroq jang qilishimni undan so'rading. Bu yerda nima haqida gap ketmoqda, tushunmayapman. Uni kaltaklar edim. U mendan qochardi. Men uni zalga bordim va uni yo'q qildim va ulardan qaysi biri meni zalimga keldi? San meni zalimga kimdir kelgan odamni ko'rganmisan? Ya'ni meni kaltaklash uchun. Men ularni tushunaman. Ular mag'lub bo'lishdan qo'rqadilar va shu sababdan albatta mendan qochadilar. Men bo'lsam qo'rqmayman. Albatta hech kim mag'lub bo'lgisi kelmaydi. Shunga mendan qochma. Men sandek insonman. Qo'rqma mendan. Agar ular oxir-oqibat Dricus Duplessis va Adesanya jang qilsalar, sen nima qilasan? UFC ma'muriyatidan qanday jang so'raysan? Men bilmayman hatto ki nima qilishni. Kutsam kerak. Men ularni jangga chaqirmoqdaman, ammo ular men bilan jangdan qo'rqmoqdalar. Albatta, men ismi yo'q va hech qanday e'tibori yo'q jangchilar chaqirmoqdalar, ya'ni UFC'ga endi kelgan. Ammo men uchun ham bundan ma'no yo'q. Men bu janglarda pul ham yaxshi ishlamayman, rekord ham. Ammo ular menga ism bilan taklif qilsalar, yaxshi pulga, men albattaki jang qilaman. Bu la'nati kamar menga kerak emas. Men pullar uchun jang qilaman. Oilamni boqaman va boshqalarga yordam beraman. Dahshat MMA kanali uchun tarjima qilindi. Like bosing, yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar. Prosmotr uchun hammaga rahmat.